Ro'parosa bir oy oldin YouTube'ga video qo'ygandim. Samolyot bilan aeroplanni urushtirsa nima bo'ladi deb. Lekin qilib ko'rmagandim. Chunki u paytda hali yangilanishi, uchib bir versiyasi kelmagandi. Va bugun biz shu narsani sinab ko'ramiz. Nima bo'lar ekan-a? Hozirda biz 32400 so'mlik konkursga ketyapti. Qatnash har doimgidek juda juda oson. Kommentariyaga tushib, Telegram kanalimizga o'tib olasizlar. Telegram kanalimizga kirganingizda tepada qadarib qo'yilgan post bo'ladi. Shuni ustiga bosib konkursga o'tib olasizlar. Va pastda 3 ta dona kanal bor. Atigi 3 ta dona kanalga obuna bo'lib, 32400 yutib olish, bonus yutishlar bilan 40000 yutish. Va pastdagi qatnash tugmasini bosib qo'yasiz, konkurs ishtirokchisiga aylanasiz. Albatta 1 daqiqa vaqt ajratib, 40000 yutib olish bu maza bo'lsa kerak. Albatta qatnashib qo'ying, konkursda siz yutishingiz aniq. 360 mingtadan ham o'tdik va keyingi maqsadimiz albatta 400 mingta bo'lish. Bunga esa albatta sizlar yordam berasizlar. Kelinglar pastga tushib bitta dona obuna bo'lish tugmasini bosib qo'ying. Biz esa bundan-da ko'proq kontentlar chiqarishga harakat qilamiz. Bosdingizmi? Kattakon rahmat. Birinchi bo'lib skulda tog'ida sinab ko'ramiz va mana samolyotda ham kelyapti va o'shanga moslab videoni ham yoqib oldim. Qani ko'ramiz nima bo'lar ekan. Tepaligini ko'rib tursanglar 169 metrda uchyapmiz hozir. Menimcha xato uchaman. Lekin samolyotdan samolyotda o'zi xato qilyapti. Yetarmikan mana? Pastlamasam hozir qiynalib qolaman. Yo'q, tepaga chiqishim kerak. Yo'q, u uje ketdi mana. Tepaga chiqib ketdi va o'zidan o'zi bizani pastga otib yuboradi. Nima qilganim yo'q. O'zidan o'zi otib yuboradi, chunki tepali metrga uje oxirgacha chiqib qo'yganimiz uchun o'zidan o'zi otib yuboradi va skula tog'ida o'xshamas ekan. Balki sal samolyot bu yoqqa uchganda o'xshash ehtimoli bor edi. Lekin o'xshamadi. Nima ham deymiz endi. Keyingi nuqtamiz Jorjib bo'ldi, lekin bizaga samolyot to'g'ri kelmadi va hech qanaqa o'xshata olmadik. Ya'ni Jorjib bo'ldi, Everest tog'ida. Va biza eng qulay joy deb Stalber ovoldik va hozir o'shda videoyimizni davom ettiramiz. Kutib o'tirib boydan beri u samolyot manimchi. Da, samolyot kelyapti bizaga. To'ppa-to'g'ri bizaga kelyapti. Ux. To'g'lanishimiz kerak tezroq. Tezroq to'g'lanmasa yo'q, qiynalamiz o'zimizga, o'zimiz qiyinchilik tug'diramiz. Zarat kabi ko'rsanglar ham juda kam qolgan, chunki anchadan beri qilyapman. Ne, anchadan beri emas. Zarkam o'zi unchalik ko'p emas. Qilish kerak. To'ppa to'g'ri kelyapti. Bemalol qilsak bo'ladi. Bemalol, bemalol. Shuni sana faqat to'g'ri kelarsan bo'ldi. Qani? U. U. Chapro, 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 chapro. Davay, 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 davay. Vay. Nima qildim hozir men? Qanaqa o'tkazib yordim buni? Lekin ozgina qanaqadir chetim tegdi. Aeroplan chet qismi tegdi lekin. Vay, shuna qalam qotdi o'tkazib yorganim. O'zi ko'p uchmas ekan Stalberdan ham ora-ora tushib turar ekan. Alam qotdi. Hozir Stalberga zona kelib qoldi va men pastga aptechka olib olishga tushaman deb raketnitsa topib oldim. Bunaqa imkoniyat bo'lsa kerak. Hozir men aptechkalar olaman va videoyimizni davom ettiramiz. Aeroplanni to'g'irlab qo'yib oldim, moslab uchishga zo'r qilib qo'yib oldim. Samolyot yaqindan kelmasa bo'ldi. Yaqindan kelsa bizni to'g'irlab olishimiz qiyin bo'ladi. O'shaning uchun uzoqdan kelganimizga ancha foydaliroq bo'ladi. Qani otamiz. Faqat tezroq bo'lishim kerak o'zim ham, chunki oson emas, oson emas, qiyin vaziyatda men hozir. Juda ham qiyin vaziyat, chunki tezroq to'g'irlab olmasam ulgurishim qiyin bo'ladi. Qani qattan kelyapti? Qatta, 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 qatta ko'rinmayapti, qatta. Yo'q. Yo'qmi chut? Aa, vo, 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 qiyin. Va, ulguramiz ekan mana. Ulgurishim kerak, ulgurishim kerak. Davay, davay, chapga, chapro, chapro qilishim kerak. Chapro, chapro, chapro. Gaz bos, gaz bos. Yetdim, yetdim, yetdim. Yet. Voy! Voy, shunaqa qalam qotdi. Voy. Samolyot qatdan kelishini bilganimda 100% qila olardim, lekin samolyot juda qiynaldim to'g'risi. Samolyot osomaz ekanligi, samolyot qatdan kelishini bilish va o'ziga to'g'irlash. Nu menimcha unaqa portlash yoki urilish bo'lmasa kerak samolyotga. O'ylashib cho'naq emas. Va yana men skulni tog'idaman, chunki Stalberda zona yopildi va men Stalberdan shu yoqqacha kelyaptim. Yana bitta samolyot kelyapti chap tarafimizda va men to'g'irlanishga ulgura olmasam qiynalib qolaman.
Yo, men to'g'rilanishga ulgurganim bilan bu metr yetarmikan-a? O'sha 180 ga chiqdik. Qiyin. Qiyin. Azgina tepa chiqmasam qiyin. Yo, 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 voy, biz ham pastga o'tardi, voy. Sal o'qliroq chiqib qo'yaman. O'zi sukulli tog'ida qilsa bo'larmikan-a? Shunday qiziqqanman. Chunki sukul tog'i unchalik baland emas. Qaranglar, past. Lekin sal berdi 100% qilsa bo'lar ekan. Everest tog'ida ham qilsa bo'ladi. Samolyot to'g'ri kelish qiyin bo'ldi lekin. Bu narsa, menimcha, qanaqa bo'lishini hozir tushuntirib beraman sizlarga. Samolyot bilan urushtirish menimcha iloji yo'q, chunki samolyotni oldiga borib urilsanglar, ichiga kirib ketib qoladi. Bu 100% fakt, chunki samolyot qanaqadir tekstura. Bu albatta qilib ko'rishinglar mumkin, o'zingizlar bitta qirib ko'ringlar bir 5-6 soat vaqtingizlar ketsa kerak bunga. Bitta qilib ko'ringlar, mabodo qiziqadiganlar bo'lsa shunaqa narsalarga albatta qilib ko'ringlar. Samolyot ichidan o'tib ketib qoladi. Hozir masalaga yana bitta video bilan ham isbotlashga harakat qilib ko'raman. Kelinglar masalaga buni oson yo'l bilan tushuntirib beraman. Qanaqa desanglar, albatta hozir buni videoda ko'ra olamiz. Xo'sh, birinchi galda. Bu videoda obnoveleniya kemasidan oldin 306 metrda uchiribdi. O'ylayapsizlarmi? Hozir men 200 qanchadir metrga zo'rg'a chiqqan, 200 emas, 190 gami zo'rg'a chiqqanman. Bu 316 metrda uchiribdi va oddiy yo'lda uchiribdi. Tushunchilishimcha oddiy yo'lda uchiribdi va bu bemalol qila oladi degan. Va hozirda bunaqa qilish iloji yo'q. Faqatgina mana shunaqa baland joylarga kelib kutib qilish iloji bor va hozirda juda ham qiyinlashib qolgan. Va shuni pashti uddaladim. Hozir menga uddalashim qiyinaqa emas. Hozir masalaga urilib bo'lmasligini tushuntirib beraman. Bu birinchisi. Va bu yoqda portlab ketganini ko'rsatgan, lekin qaranglar, sekin kelamiz. Ye. Buni kattalashtiramiz. Qaraylar, ichiga kirib ketdi. Ko'rgan bo'lsangiz, ichiga kirib ketdi. Voy, to'xtata olmayman o'sha joyda. O'sha joyda ushlamayman. Mana, ko'rasizlarmi? Shunda o'tib ketyapti. Ichiga kirib ketyapti. Urilganda bu pasi uje samolyot ketyapti, past joyi. Oldi tomon baloni uje samolyot ketyapti va bu qulab ketish kerak edi urilganda. Namoda urilganda qulab ketish kerak edi. Lekin bu qulab ketmagan. Va bu payt 260 tezlik bo'lgan ekan. Hozir 100 dan oshmaydi. Ajoyib. Bizda ham xuddi shunaqa holat bo'ldi desak ham bo'ladi. Mana biz kelyapmiz, keldik va biz ham xuddi shunaqa urilishdan o'tib ketdik. Tekstura. Samolyot tekstura. Albatta qilib ko'ringlar. Bu teksturaligi men albatta javob beraman. Va videoni bitta joyiga hayron bo'ldim, qaranglar. Kelyapmiz. Qarab turinglar, o'zmaslik boshqatdan ko'rsatib beraman. Kelyapmiz. Qaranglar. Men to'xtab qolaman, qaranglar. Aeroplan to'xtab qolgan, yurmayapti joydan, qaranglar. Ko'rasizlarmi, yurmayapti. Samolyot o'tgandan keyin yuribdi mana. Endi yuribdi. Bu yo'lda yuribdi mana. Yuribdi shundoq. Mana qara, endi mana samolyotga kelganda, qaranglar, to'xtab qoladi. To'xtab qolib, bitta orqaga o'tavorganda ham bo'ldi. Yoki deb men samolyotga bemalol urilar ekanman, qaranglar. Bemalol urilar ekanman va to'xtab qoldi mana qanaqadir. Albatta buni o'zini qilish qiyin, chunki ancha vaqt ketadi yoki de qanaqadir sizlarga sherik ham yordam bera olmaydi. O'zimni fikrlarimni sizlarga bo'lishib o'tdim, qanaqa nima bo'lishini. Albatta sizlarga bu qiziq bo'ldi deb o'ylayman. Albatta bugungi videomizni ko'rdinglar, o'sha narsani qilib ko'rishga harakat qildik va har xil lokatsiyalardan ham qilib ko'rdik va eng qulay variant stal ber ekan. Qilib ko'ringlar bitta sizlarga shans beraman. Endi Men shunaqa narsa qilishimga qiziqadigan odamlar bor. O'shalarga shans beraman, bitta qilib ko'ringlar. Sizlar qila olmasanglar, men qaytadan shuni qilib chiqaman.
sizlar navoda qolmasanglar, nima bo'lishini bilmasanglar, qayta taqib chiqaman. Numar fikrim bu 100% tekstura bo'lib o'tib ketadi. Nu albatta videoni oxirigacha ko'rib, shu joygacha like hali ham bosmagan bo'lsanglar, albatta bosib qo'yinglar, chunki ko'pchilik bosmaydi like. Like bu menga motivatsiya beradi, bitta bosib qo'ysanglar, tekin narsa. Videoni oxirigacha ko'rganingiz uchun albatta katta rahmat, joningiz sog' bo'lsin. Paka paka.